barchangizga assalomu alaykum sizlar bilan usta shohruhbek siz andijon tunukafon kanalini tomosha qilmoqdasiz eslatib o'tamiz qadrli obunachilar biz vodiy bo'ylab xizmat ko'rsatamiz sizning uyingizga turli xil ranglarda va turli xil fasonda tunukfo pataloklar qilib beramiz biz bilan bog'lanish uchun ekranda turgan nomerga telefon qilishingiz mumkin agarda siz musofir yurtda bo'lsangiz bizga telegram yoki whatsapp orqali ham bog'lansangiz bo'ladi albatta mana shu ekranda turgan nomerlarda telegram ham whatsapp ham bor kanalimizda yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'ling hamda ishlarimiz yoqayotgan bo'lsa layk like tugmachasini bosib qo'ying qadrli obunachilar biz hozirda yana bir obyektimizni namangan viloyati norin tumanida yakuniga yetkazdik ko'rib turganinglardek mana bu tashqari shapkamizni ko'rinishi uzunligi yigirma metr eniga to'qson besh santimetr chiqqan shapka pianino shaklida qilganmiz pianino fasonda qilganmiz bu ishimizni tunukamizni eni o'ttiz olti santimetr kamarimiz to'rt santimetrdan xuddi shu ko'rinishda pianino shaklida qilindi uyni egasi xohlagan fasonda ko'rib turganinglardek judayam chiroyli va skromniy chiqdi bu mahsulotimizni qalinligi tunukamizni mahsulotini qalinligi nol o'ttiz besh master tunukada qilindi orqasida yozuvlari bor tunukamizni фирменный tunukada kvadrat metri bir yuz o'ttiz ming so'm qilib beryapmiz bu ishimizni ya'ni qalinligi nol o'ttiz besh tunukamizni bir yuz o'ttiz ming so'mdan qilib beryapmiz hamma rasxodi ichida relkasi samarezi lesai mana bu versachi karnizlari ham tunukibi kvadratiga kiradi pogona metrga yurmaydi do'stlar hamma yo'g'i ichida bir yuz o'ttiz ming so'mdan qilib bermoqdamiz do'stlar endi bu pianino fasonda kvadrati joydi kvadratdan ko'proq chiqadi ya'ni mana shu joyi 20 metrga 95 sm borani 1 metr deydigan bo'lsak 20 kvadrat chiqishi kerak joydi kvadratda tunukafonda shu fasonda qilinsa 40 kvadratdan ziyodroq chiqadi ya'ni 40 kvadratdan oshiqroq chiqadi bu fasonda darvozaxonamizga скромныйрок fasonda qilganmiz kvadrati unaqa ko'p chiqmaydigan ozroq chiqadigan fasonda qilganmiz hozir darvozaxonamizga ham kirib ishimizni ko'rsatamiz O'zingizlar ishchi ko'rib baho berasizlar yana bir narsani eslatib o'tish xohlagan bo'lardim qadrli obunachilar mana shu videoni oxirigacha ko'rib bo'lganingizdan so'ng shu ishimiz haqida kommentariyaga o'z fikringlarni yozib qoldiringlar agarda ishimizda xato kamchiliklari bo'lsa kommentariyaga yozib qoldirsanglar xudo xohlasa keyingi ishlarimizda xato kamchiliklarimizni to'g'rilab ketamiz mana bu mana bizni ishimizni sifati do'stlar mana o'zinglar ko'rib guvohi bo'lyapsizlar do'stlar juda judayam chiroyli chiqqan mana hozir uzoqroqdan ham olaman do'stlar uyimizga juda judayam yarashgan piano shaklida qilingan xuddiki piyaninoni yani, o'zi bo'ldi mana do'stlar O'zingizlar ko'rib isti ko'rib baho beringlar azizlar mana qadrdonlar mana bu yon yonboshdan ko'rinishi patоlogmiz mana yani. do'stlar mana teparoqdan olyapman o'zinglar mana ishimizni teparogq'dan sifatini ko'ringlar Qani endi darvozaxona tomonga qarab ketdik do'stlar ho'p qadrli obunachilar mana darvozaxonamiz aytilganidek yorqin svetda juda ham skromni fasonda qilingan buni ham uy egasi o'zi tanladi bu fasonda ham oshiqcha majmuyasi yo'q juda ham chiroyli chiqdi bu ishimiz ham mana o'zingizlar ko'rib turganingizdek, mana bu mana atrofini veahi karnizi aylantirganmiz juda yam chiroyli qilib tashqari shapkani karnizi bilan bir xilda mana bu chekkalarini hovuz hovuz qilganmizda o'n besh santimetrlik qilib pastga tushirganmizda enini ellik oltilik potalokdan urganmiz chekka tomonlariga burchaklarga e'tibor beringlar do'stlar ikkov burchagimiz bir xilda o'rtadan ikki yoqqa chachilib ketilgan bir xilda chiqarilgan ustalarimiz tomonidan hafsalar bilan qilingan bo'lishi mumkin qilinganmutunukamzd <tüksürük> hech qanday vanna yo'q do'stlar mana o'zinglar ko'rib turibsizlar mana hozir olaman tnikamizda hech qanaqa vanna yo'q e, do'stlar yorqin svetda judayam kraskasi yuqori darajada tiniq svetda qilingan bu ishimiz rangi oq ok. master va shokolad master tunukki aralashgan holatda qilingan darvozaxonamiz bu tomondan bu yoqqa qarab bu tomondan bu yoqqa qarab singan holatda bo'lgan mana hozir pastrog'dan olaman do'stlar mana shu shaklda bo'lgan darvozani o'zi figurali holatda keltirilgan mana bu ichkari shapkalarimizni ham xudo xohlasa 10-15 besh kunda kelib qilib beradigan bo'ldik uy egasi bilan договор qildik xudo xohlasa nasib qilgan bo'lsa mana bu ichkari shapkalarni ham qilamiz va videosini kanalimizga joylaymiz do'stlar mana bu burchaklarga ham e'tibor beringlar do'stlar Ikki tomonni burchagini iloji boricha bir xilda qilib keltirilgan joyni razmeri bir xil bo'lmasa ham iloji boricha bir xilda qilib ustalarimiz tomonidan hassalar bilan keltirilgan mana burchaklarimiz ham chiroyli qilib keltirilgan do'stlar ish sifatini ko'rib turibsizlar do'stla agar ishlarimiz yoqayotgan bo'lsa layk tugmachasini bosib bizni qo'llab quvvatlab turinglar xudo xohlasa bundan boshqa obyektlarimizga ham o'tib videoga olib tez orada kanalimizga joylaymiz yana bir joyda bitta e, zo'r obyektimiz ketyapti uni ham videosini tez joylaymiz sizlar kanalimizni kuzatishda işte, davom etinglar qadrli e, obunachilar xudo xohlasa biz videolarni chiqarishda işte, davom etamiz videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat qadrli obunachilar video oxirida eslatib o'tmoqchiman bu ishimizning kvadrati 90 kvadratdan 100 kvadratgacha chiqqan e, 11 milliondan 12 milliongacha bitta примерni shu summaga bitti video oxirida ko'p obunachilarimiz aytadi e, tunukafonni nechi puldan qilib berdinglar ish i̇şte, oxirida videoni oxirida narxini aytib o'tinglar nechi pulga bitdi degan savollar tushyapti Uh, ming bor uzr so'raymiz do'stlar biz narxini oxirida nechi pulga bitganini ayta olmaymiz sababi har xil joyga borib har xil senada kelishamiz договоrda har xil qilamiz joyni holatiga qaraymiz uyni baland pastligiga qaraymiz shunga qarab kelishuv bo'ladi do'stlar masalan bir yuz o'ttiz ming degan mahsulotimizni bir yuz yigirma yetti ming so'mdan qilib berishimiz mumkin do'stlar bir yuz yigirma sakkiz mingdan qilib berishimiz mumkin bir yuz o'n besh ming degan arzonroq tunukalarimiz bor uh, narxini oxirida aytsak uh, bo'lmaydi do'stlar shuni Şunu, to'g'ri tushuninglar sababi uh, oxirida chiqqan kvadratini aytib narxlarini aytadigan bo'lsak har xil holatda olamizda ishni ko'pchilik tushunmaydi meni uyimni qimmatroq qilibsan meni uyimni arzonroq qilibsan degan savol javoblar bo'lishi mumkin do'stlar biz holatga qarab ishni olamiz qadrli obunachilar savdolashamiz savdoga qaraymiz uydagasini egasini muomalasiga qaraymiz shunga qarab ishni olamiz shuning uchun do'stlar biz bilan bog'laninglar mana shu ekranda turgan nomerlarga telefon qilinglar o'zimiz sizlarga narxini aytamiz narxini uyingizga borib o'lchab kvadratlarni kelishamiz xudo xohlasa arzonroq qilib qilib beramiz hozirda tunuka fonni kvadrat metrini vodiy bo'ylab bir yuz o'n besh ming so'mdan bir yuz o'ttiz ming so'mgacha qilib bermoqdamiz mana bu mahsulotdan qiladigan bo'lsak bu master tunukamiz bu tunukada hech qanaqa vanna bo'lmaydi qalinligi qalin tunukadan nol o'ttiz besh master tunukadan sifati yuqori ish talabiga javob beriladigan tunuka ya'ni sifatli tunukadan qilinadi buni 130 yuz ming so'mdan qilib bermoqdamiz do'stlar bir ikki ming so'mni kelishamiz Video oxirigacha ko'rganingiz uchun kattakon rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar o'zingizlar doim asranglar rahmat hammaga